endi mister li marhamat qilib ukangiz harri liga taalluqli bo'lgan ayrim dalillar bilan tanishtirsangiz dedi puaro nimani bilmoqchisiz menga ma'lum bo'lishicha u oilangizni oyoq osti qilgan ekan nima uchun bunga ko'p vaqtlar bo'lgan dedi lidiya puaro agar bilgingiz kelayotgan bo'lsa dedi alfred uning yuzlari qizarib ketdi harri chekka otamning imzosini qo'yib katta pul olgan to'g'ri dadam janjal ko'tarmay bosdi bosdi qilib yuborgan harri bir, bir umr oilada haromxo'r bo'lib yashadi u qayerga borsa janjal to'polonlarga aralashib yuradi navbatdagi beboshlikdan qutulib olish uchun pul so'rab telegramma jo'natgani jo'natgan edi u duch kelgan joyda goh turmaga tushardi goh qutulib chiqardi sen buni aniq bilmaysanku alfred dedi lidya alfred jahl bilan e'tiroz bildirdi uning qo'llari qaltiradi harri yaramas bir tiyinga qimmat odam u shundoq bo'lib kelgan turibdiki siz aka ukalar bir biringiz bilan o'zaro it mushuk ekansizlar shunaqami so'radi puaro u dadamni qiynardi qiynaganda ham vijdonsizlarcha azoblardi dedi alfred liviya xo'rsindi bu jahli tez gapirish uchun zo'rg'a o'zini ushlab turgan odamning xo'rsinishi edi puaro buni sezib lidiyaga nazar tashladi agar o'sha brilliantlar topilib qola qolsa yaxshi bo'lardi dedi lidiya ishonchim komil hammasi hal bo'ladi brilliantlar topilgan xonim dedi puaro nima ular topilgan muloyimlik bilan dedi puaro o'lik dengiz tasvirlangan bog'chada ekan lidiya hayqirib yubordi mening bog'chamdaya lekin bu aql bovor qilmaydi puaro xotirjamlik bilan noto'g'rimi xonim dedi oltinchi qism yigirma yettinchi dekabr birinchi alfred li xo'rsinib men kutgandan ham yaxshi tugadi dedi ular dastlabki tergovdan qaytib kelishardi ghammaga shubha bilan qaraydigan ko'kko'z huquqshunos mister charlton ham dastlabki tergovda ishtirok etgan edi endi hamma bilan birga edi aytuvdimku tergov yuzaki bo'ladi deb dedi u e'tiborsizlik bilan qo'shimcha ma'lumotlarni yig'ish uchun politsiyaga yana muddat berishadi jorj li asabiylashib dedi bu narsa menga yoqmaydi <laughs> nihoyat darajada yoqimsiz <laughs> <laughs> jinoyat bir amallab uyimizga e, kirib olgan bironta savdoyi tomonidan amalga oshirilgan bu aniq mana bu sagden deganlar eshakdek qaysar polkovnik jonson skotland yard politsiyasini ishga solishi kerak mahalliy politsiyaning qo'lidan hech nima kelmaydi masalan mana bu xo'r xorburiy deganlari uning o'tmishi bu'lg'angan deb eshitaman politsiya bo'lsa bu haqda hech qanday chora ko'rmaydi mister charlton gapkarlashdi ishonchim komilki xorboida so'z ketayotgan haligi vaqtda nima bo'lganligini aniq tiniq isbotlab beradigan ishonchli dalil bor politsiya uning mana shu dalilini e'tiborga olgan unda nega bunday qilishdi g'azabga mindi jorj ularning o'rnida men bo'lganimda ko'rsatgan dalilini katta shart qo'yib inobatga olgan bo'lardim tabiiy jinoyatchi o'zini oqlash uchun sabab axtaradi politsiyaning vazifasi uni fosh qilish albatta agar o'z ishini puxta bilsa to'g'ri to'g'ri dedi mister charlton menimcha biz politsiyaga undoq emas bundoq ishlashing kerak deb aql o'rgatishimiz kerak emas nima dedingiz umuman olganda u qilni qirq yoradigan tashkilot jorj asabiylanib boshini silkidi skotland yard politsiyasini baribir ham jalb qilish kerak men katta inspektor sagdenning ishlaridan umuman qoniqish hosil qilmayapman u balki juda harakatchandir lekin uquvi yo'q mister charlton e'tiroz bildirdi fikringizga qarshiman bilasizmi sagden bamani yigit maqtanmaydi lekin o'z kasbining bilimdoni ishonchim komilki dedi lidiya politsiya qo'lidan keladigan hamma ishni qiladi mister charlton jinday otasizmi charlton muloyimlik bilan tashakkur bildirdi lekin ichkilikni rad etmadi u tomog'ini ho'llab olgandan keyin hamma oila a'zolari jamiljamligida vasiyatnomani o'qishga tushdi u tushunarsiz huquqiy so'zlar bilan to'la vasiyatnomani o'qirgan xuddi bundan maza qilayotgandek tuyulardi huquqshunos o'qishni tugatib ko'zidan ko'zoynagini oldida oila a'zolariga savol nazari bilan qaradi axir bu oddiygina vasiyatnoma dedi mister charlton yo xudoyimey unda murakkabi qanaqa bo'larkin dedi harri mister charlton unga sovuq nazar tashlab dedi vasiyatnomaning asosiga qo'yilgan talablar juda jo'n sodda mister li boyligining yarmini o'g'li mister liga qolgan yarmini boshqa bolalariga taqsimlagan harri bu gap yoqinqiramay kulib qo'yib dedi odatdagidek alfredga hamma narsada omad kulib boqadi otamning yarim boyligi alfred baxting okay. okay. bor a alfred pixilladi lidiya shartta kesdi alfred otasiga sadoqatli edi otasining eng sevimli o'g'li edi shuncha yillar butun og'irchiliklarni gardaniga olib uning ishlarini bajarib keldi o ha alfred otasining erka erkatoyide dedi harri harri agar otamiz senga ham bir nima qoldirgan ekan o'zingni baxtiyor hisoblashing kerak menimcha dedi alfred jirkanib harri kulib yubordi keyin boshini ko'tarib dedi sen albatta otamiz meni bu ro'yxatdan o'chirib tashlashini xohlarding to'g'rimasmi meni hech qachon yoqtirmagansan mister charltonni yo'tal tutdi u, yot u bunaqa ko'ngilsiz mojarolarga sabab bo'luvchi vasiyatnomalarni o'qiyverib juda ko'nikib ketgan qarasa oilaviy janjal chuqurlashib ketyapti uning ketgisi kelib qoldi bilishimcha e ming'irladi u bu men sizga bildirmoqchi bo'lgan yagona e harri kutilmaganda so'rab qoldi pilar nima bo'ladi mister charltonni yana yo'tal tutdi bu safar xuddi aybdordek e miss estravadosning nomi vasiyotnomada umuman tilga olinmagan dedi nima u onasining hissasini olmaydimi mister charlton izoh berdi agar senyora estravados tirik bo'lganda hammangiz bilan barobar o'z ulushini olgan bo'lardi lekin u olamdan o'tgan uning hissasi umumiy boylikka qo'shiladida hammangizga barobar bo'linadi pilar janub ayollariga xos yoqimli ovoz bilan asta so'radi demak men menga hech nima tegmas ekanda lidiya darrov azizam oilamiz a'zolari seni quruq qo'yishmaydi dedi sen mana shu uyda alfredning oila a'zosi bilan birga yashashing mumkin to'g'rimi alfred dedi jorjli sen e sen bizning jiyanimizsan senga g'amxo'rlik qilish burchimizdir agar biz bilan yashasa boshimiz ko'p ketadi dedi hilda u o'z ulushini olishi kerak ha u jenniferga tegishli bo'lgan ulushni olishi shart dedi harri mister charlton olishi kerak e, ha ketishim kerak xayr missli mabodo biron nimada yordamim kerak bo'lib qolsa e men bilan istagan vaqtingizda maslahatlashing dedi shunday deb tez tez yurib chiqib ketdi u bunday oilaviy to'polonlar nimaga olib kelishini tajribadan yaxshi bilardi eshik yopilishi bilan lidiya o'ziga xos tiniq ovoz bilan shunday dedi gharrining fikriga qo'shilaman epilar ma'lum bir ulushga ega bo'lishga haqqi bor vasiyatnoma jennifer vafot qilishdan ancha ilgari rasmiylashtirilgan safsata bo dedi jorj lidiyaning fikrlari hech qanday yuridik huquqqa va asosga ega emas qonun bor unga rioya qilish kerak albatta pilar omading chopmayapti quvvatladi jorjning gapini megdalin hammamiz ham senga achinamiz pilar lekin jorj haq qonunga rioya qilish kerak lidiya o'rnidan turib pilarning qo'lidan ushladi azizam dedi u bu gaplar senga ko'ngilsiz tuyulishi mumkin bu muammoni hal qilishni o'zimizga qo'yib ber u qizni eshikka yetakladi tashvishlanma pilar azizam buni menga qo'yib ber pilar asta yurib tashqariga chiqdi lidiya eshikni yopib orqasiga qaytdi hamma o'zlariga kelib olguncha o'rtaga ozgina sukunat cho'kdi oradan bir muncha vaqt o'tib oilaviy mojaro avjiga chiqdi jorj sen umr bo'yi o'ta ketgan xasis toshbag'ir bo'lib kelgansan dedi harri nima desang deyver lekin hech qachon tekinxo'r va ablah bo'lmaganman uning gapini bo'ldi jorj sen xuddi menga o'xshab tekinxo'r bo'lgansan shuncha yildan buyon otamning hisobiga yashab kelyapsan sen aftidan nihoyatda jiddiy yondashishni taqozo etadigan mas'ul vazifani bajarayotganimni unutgansan shekilli nima ekan u jiddiy yondashadigan mas'ul vazifa dedi harri sen borib turgan maqtanchoqsan xolos megdalin qichqirib yubordi qanday hadding sig'di bunday deishga? hilda sal ovozini ko'tarib lekin xotirjamlik bilan nahotki biz bu narsani tinchgina hal qila olmasak", dedi lidiya minnatdorchilik bildirib unga nazar tashlab qo'ydi David kutilmaganda keskin qilib dedi pul deb shu qadar past ketamizmi a megdalin unga zaharxandalik bilan javob berdi qani endi bu tashvishlardan jiroq bo'lsak meros sifatida tegadigan ulushingdan voz kechmoqchi emassan to'g'rimi sen ham bizga o'xshab boylikni egallashga oshiqyapsan o'zingni saxiy ko'rsatishing yo'lidaga xolos devid bo'g'iq ovoz bilan dedi. nima o'z ulusimdan voz kechishim shartmi menimcha xiyilda uning so'zini bo'ldi voz kechmasliging kerak albatta nahotki biz hammamizni o'zimiz yosh bolalarday tutsak alfred sen oila boshlig'isan alfred go'yo uyqudan uyg'onganday bo'ldi kechirasan hammangiz baravariga qichqiryapsiz bu miyam qotib ketdi hilda to'g'ri aytdi hammamiz o'zimizni bir narsa talashgan ochko'z bolalarday tutishimiz kerakmi dedi lidiya kelinglar miyani bir joyga qo'yib xotirjam hal qilaylik alfred oilaning katta o'g'li sifatida fikrini aytsin xo'sh alfred pilar masalasida qanday fikrga kelishimiz kerak pilar albatta shu uyda qo'lim topishi shart dedi asta biz unga o'z ulushimizdan oz oz ajratishimiz lozim onasi olishi mumkin bo'lgan pulga uning qonuniy haqqi bor deb o'ylayman o'ylab ko'ringlar u lilardan emasku pilar ispan fuqarosi ha rasman uning qonuniy haqqi yo'q dedi lidiya lekin bunga ma'naviy haqqi bor deb o'ylayman bilishimcha otang qizi uning xohishiga qarama qarshi o'laroq ispan yigitiga turmushga chiqqani bilan merosxo'rlik huquqidan mahrum qilgani yo'qku jorj harri devid bilan jenifer baravar ulush olishi kerak edi jennifer o'tgan yili vafot etdi ishonchim komil otamiz mister charltonga yangidan vasiyatnoma yozdirganda albatta pilarni na nazardan chetda qoldirmagan bo'lardi juda bo'lmaganda jenniferning ulushini ajratardi ehtimol bundan ham ko'proq ajratardi chunki unutmanglar pilar uning yakkayi yagona nevarasi unga ozroq bo'lsa ham ulush ajratsak adolatni ro'yobga chiqargan bo'lamiz deb o'ylayman bu bilan otalaringizning ruhini shod qilgan bo'lasizlar topib gapirding lidiya dedi alfred men noto'g'ri gapirgan ekanman fikringga qo'shilaman pilar otamiz tomonidan jenniferga ajratilgan ulushni olishi kerak gapir harri dedi lidiya mening fikrim o'zlaringizga ma'lum roziman dedi harri menimcha lidiya vaziyatni juda to'g'ri izohlab berdi unga qoyilman jorj lidiya unga murojaat qildi jorjning yuzi yonib ketdi u og'zidan ko'prik sochib gapga tushdi albatta berish kerak uni chetdan qoldirish borib turgan tentaklik unga boshpana va kiyim kechak olish uchun salmoqli pul beringlar shuning o'zi yetarli demak sen qarshisana so'radi alfred ha qarshiman u mutlaqo haq dedi mglin bunaqa narsalarni taklif qilish borib turgan bemazalikdan boshqa narsa emas jorj oilada u bu bilan shug'ullanib yurgan yakkayu yagona farzand buning uchun otasining unga kam mablag' qoldirgani sharmandalik devid senchi lidiya fikr so'rashda davom etdi devid mujmalroq qilib dedi o menimcha hammamiz haqmiz mana shunisi yomonki oila a'zolari pul deb sanmanga borib o'tirishibdi sen mutlaqo haqsan lidiya bu yerda faqat adolat tantana qilishi kerak dedi hilda demak hammasi oydin bo'ldi oila a'zolaridan alfred David va men ulush berilsin degan taklifni ma'qullaymiz George bunga qarshi ko'pchilik taklifga rozi bu yerda rozilar va qarshilar haqida hech qanaqa gap bo'lishi mumkin emas jiddiy e'tiroz bildirdi George. otamdan menga meros bo'lib o'tgan ulush faqatgina meniki bo'lishi kerak bundan bir tiyinni ham birovga bermayman hech qachon qo'shimcha qildi megdalin agar bunday savob ishdan o'zingni chetga olsang bu sening ishing bizlar o'z ulushingni to'la beramiz g'azablanib dedi lidiya u boshqalarga bir bir qarab chiqdi hamma lidiyaning gapini ma'qullab kallalarini qimirlatib qo'yishdi alfredning ulushi juda katta u uh, hamma katta xarajatlarni qoplashi kerak dedi harri ko'rib turibmanki avvalgi beg'araz takliflaringizni yana boshqatdan muhokama qiladiganga o'xshab qoldik hildi qat'iy qilib dedi kelinglar yana boshidan tushmaylik lidiya pilarga masalani hal qildik deb aytadi qolgan mayda chuyda gaplarni keyin gaplashamiz u suhbatni boshqa mavzuga burib yuborish umidida qo'shib qo'ydi qiziq <laughs> mister far bilan mister paro qa qayoqqa g'oyib bo'ldi bo'ldikin parani dastlabki tergovni boshlash uchun yo'lda qishloqqa tashlab keldik dedi alfred aytishicha zarur bir narsani sotib olmoqchi ekan u nega tergovga bormadi deb so'radi harri menimcha tergovda bo'lishi kerak ediku ehtimol u bu yerda biron bir muhim narsa yo'qligini bilgan bo'lsa kerak dedi lidiya kim ana bu bog'da yurgan katta inspektor sagdim yoki mister farma ikki ayolning zo'r berib qilgan harakatlari mevasini berdi oilaviy yig'in tugadi lidiya hildaga murojaat qilib shunday dedi sening sharofating bilan yig'in ko'ngildagida yakunlandi hilda meni qo'llab quvvatlaganing juda yaxshi bo'ldi umuman sen hammamizning ko'nglimizdagi gapni topib gapirasanda hildi o'ylanqirab turib dedi qiziq pul deb hammasi o'lib tirilishadi ya boshqalar xonadan chiqib ketishdi ikki ayol yolg'iz qolishdi ha hatto ham qarshi bo'lishiga bir bahya ya axir bu taklif uning o'zidan chiqqan ediku sho'rlik alfredimni qara u haqiqiy ingizning timsoli lining puli ispan fuqarosining qo'liga tushishini tasavvuriga sig'dirolmayapti hilda kulib turib dedi nazarimda biz ulardan kammizmi lidiya keng yelkasini qisib qo'ydi gapning indallosini aytganda bu axir bizning pulimiz emasku ya'ni shaxsiy pulimiz demoqchiman buning katta farqi bor pilar juda g'alati qizda dedi hilda o'ylanqirib qiziq kim bo'larkan katta bo'lganda lidiya xo'rsindi uning mustaqil hayot kechirganidan xursandman nazarimda shu yerda yashab faqat kiyim kechagga pul olib tursa u buni hech ham qoniqtirmasa kerak u mag'rur bo'lgandayam o'ta ketgandi mag'dor lekin baribir bizga begona keyin o'ylab turib q'hib qo'di bir kuni men yegipetdan juda chiroyli lojivard munchoq olib kelgandim quyoshda yal yal, yal yonardi qum tarxida sehrli bo'lib ko'm ko'k tusda tovlanardi uyga kelganimdan keyin qarasam ko'k bo'lib tovlanishi deyarli sezilmay qoldi oddiy bir tizim xira marjon bo'ldi qo'ydi ha tushunaman dedi hilda oxir oqibat sen bilan devidni tushunganimdan xursandman dedi lidiya muloyimlik bilan siz ikkalangiz shu yerda bo'lganingiz meni quvontiradi so'nggi kunlarda tez tez bu yerdan ketsakmikan degan xayolga boraverdim xo'rsindi lidiya bilaman ko'nglingga kelgan gaplarni tushunaman bilasanmi hilda devid yomon kalovlanib qoldi u bundan ham battar ahvolga tushishi mumkin edi u shu qadar ta'sirchanki hatto muvozanatdan chiqib ketishi ham mumkin aslida qotillik sodir bo'lgandan keyin bir muncha o'ziga kelib qoldi hilda biroz tashvishmand edi keyin demak buni sezibsanda ma'lum ma'noda bu daxshatli lidiya shubhasiz bu shunday u bir zum to'xtab kecha kechqurungi erining gaplarini esladi eri peshonasiga tushib turgan malla sochlarini orqasiga tashlab hayajonlangancha shunday degan edi hilda esingdami qayg'uda skorpiya o'lgandan keyin qayg'u uning boshi va oyoqlari oldida sham yoqib endi men seni kechirdim deganidi men ham otam borasida ana shu tuyg'uni his qilmoqdaman bilaman men shuncha yillar mobaynida uni kechir olmagandim aslida esa ginalarimni unutgim kelib yurardi lekin endi unga nisbatan qalbimda zarracha ham qahrim qolgani yo'q hammasi g'oyib bo'lib ketdi yelkamdan og'ir tosh ag'darilib tushganga o'xshaydi u tuyqusdan paydo bo'lgan qo'rquvni yengish uchun o'lgani uchun shunday bo'lganmikin deb qo'ydi eri shosha pisha javob berdi yo'q yo'q sen buni tushunmaysan otam o'lgani uchun emas balki unga nisbatan bo'lgan bolalarcha nafratim nihoyasiga yetdi hilda hozir erining shu so'zlarini eslab o'tirardi lidiya yonida turgan ayolga buni aytib bermoqchi bo'ldi lekin g'ayrishuuriy ravishda aytmaganim ma'qul deb indamay qo'ya qoldi hilda lidiyaning ketidan dahlizga chiqdi u yerda kichkina stol oldi, qo'lida tuguncha ushlagancha megdalin turardi megdalin ularni ko'rib cho'chib tushdi-yu. o bu Mr. puaro xarid qilgan zarur narsa bo'lsa kerak dedi bu tugunchani hozirgina shu yerga qo'yib ketdi qiziq ichida nima bor ekan u ikkala ayolga hiyhiylab xey bir bir qarab chiqdi lekin hayajondan ko'zlari o'ynar yolg'ondan o'zini xursanddek ko'rsatayotganini zo'raki tabassumni yashira olmayotgan edi lidiya qoshini chimirib dedi borib bog'chadagi mayja chuyda ishlarni bitirib qo'yay megdalin o'zini bolalarcha go'llikka solayotgan bo'lsa ham tugunchani ochib ko'rishga bo'layotgan ishtiyoqi shundoqqina bilinib turardi ochib ko'rsam maylimi dedi u u tugunchaga qo'lini tiqib undagi narsani qo'liga oldiyu hayratdan qichqirib yubordi lidiya ketayotgan joyida to'xtab qoldi lidiya ham ikkala ayol nimaligiga tushunmay qarab qolishdi megdalin sarosimaga tushib yolg'onda akani o'ylablar lekin bu nimaga kerak bo'lib qoldi dedi hilde qat'iyatsizlik bilan niqobmi lekin dedi lidiya uning fikrini davom ettirib qo'ydi lekin mister puaroning mo'ylovi o'zi chiroyli megdlin mo'ylovni joyiga solib xaltachani o'rab qo'ydi tushunmadim bu bilmadim qandaydir bema'nilik mister puaroga soxta mo'ylov sotib olish nega kerak bo'lib qolibdi ikkinchi pilar mehmonxonadan chiqib asta dahliz tomon tamam yurdi stiven far bo'lsa bu vaqtda bog'dan dahlizga kirib ketdi xo'sh oilaviy yig'ilish tugadimi vasiyatnoma o'qib berildimi pilar hayajonlanib javob berdi menga hech şey nima tegmadi bir paqiram vasiyatnoma bir necha yil muqaddam bitilgan ekan bobom onamga ulush qoldiribdi lekin onam olamdan o'tgani bois uning ulushi akalariga tegarkan omadingiz yurishmabdi dedi stiven bobom tirik bo'lganda vasiyatnomani boshqatdan qilgan bo'lardi unda menga ham qoldirardi qoldirganda ham juda ko'p pul qoldirardi balki keyinroq butun pullarini menga qoldirgan bo'lardi bu ham unchalik adolat tarozisiga to'g'ri kelmagan bo'lardi shundaymi dedi stiven kulib nega noto'g'ri bo'larkan chunki u hammadan ham meni yaxshi ko'radi ha shunaqayam boylikka mukkangizdan ketganmisizlar dedi u haqiqiy yosh oltin izlovchi hayot ayollarga nisbatan adolatsiz qurilgan jiddiy fikr qildi pilar hali ular yosh ishlab o'z yo'llarini topib olishlari mumkin qarib mayib majruh bo'lib qolganlarda qarovsiz qolib ketishadi ha endi bu gap men o'ylaganimdan ham to'g'ri dedi asta stiven lekin buni ham unchalik to'g'ri deb bo'lmaydi alfredli masalan otasini jonidan ham yaxshi ko'rib izzatini joyiga qo'yardi lekin otasi unga nisbatan shunaqangi talabchan bo'lganki bu prvadada jonini hiqildog'iga keltirgan bu alfredingiz qip qizil ahmoq stiven kulib yubordi keyin tashvishlanmang oppoq qiz shuni bilib qo'yingki leylar xonadoni sizni tashlab qo'ymaydi bu narsa menga unchalik yoqmaydi dedi ruhi cho'kib pilar menimcha siz haqsiz dedi steven men sizning bu yerda yashab qolishingizni tasavvurimga sig'dirolmayapman janubiy afrikaga ketmaysizmi pilar kallasini qimirlatdi quyosh mo'l kenglik dedi steven lekin u yerda ish og'ir ishga qalaysiz pilar pilar shubha bilan javob berdi bilmayman ayvonda o'tirib olib kun bo'yi shirinlik yeyishni ma'qul ko'rmasangiz kerak unda semirib baq'baqangiz ikki qavat bo'lib osilib ketardi pilar kulib yubordi stiven davom etdi bu yaxshi bo'ldi nihoyat sizni kuldira oldim men рождestvoda kulaman deb o'ylagandim dedi pilar kitoblarda angliyada rojdestvo bayrami juda qiziq o'tadi deb yozilgan dasturxon bezatilgan turli tuman noz ne'matlar tortilgan ovqatlar bisyor unda рожdesтвоda qotillik yuz bermasligi kerak qani bir daqiqa bu yoqqa yuringchi lidiya kecha menga ko'rsatgan edi bu uning bostirmasi u pilarni bufetdan sal kattaroq xonaga boshlab kirdi buni qarang pilar yashik yashik konservalangan mevalar apelsinlar yong'oq xurmalar mana bu yerda o oh! pilar hayajondan chapak chalib yubordi tillarang rang sharchalar bularni archalarga sovg'alar bilan osib qo'yishadi mana bu yerda esa tushlik dasturxoniga qo'yiladigan qordan yasalgandek oppoq qorbobo ho'raklar mana bular turli rangdagi havo sharlari ularni pishirish mumkin o pilarning ko'zlari yonib ketdi bittasini puflab ko'rsak bo'ladimi lidiya xafa bo'lmaydi havo sharini shunday yaxshi ko'ramanki mayli dedi Steven. qani tanlang qaysi birini xohlaysiz qizilini dedi pilar ular bittadan shar olishdi keyin lunjlarini shirib ularni havoga to'ldira boshlashdi pilar kulib yuborganida shardagi havo pisillab chiqib ketdi shar puflaganingizda lunjingiz ishib g'alati bo'lib ketdi dedi pilar pilar qah qah otib kulib yubordi keyin o'z sharini yana asta asta ishira boshladi ular har ikki sharni shirib bog'lashdi bir biriga otib o'ynay boshlashdi dahlizga chiqaylik u yer keng dedi pilar paro zalga kirib kelganda ular ikkalasi kulishgancha sharini bir biriga otib o'ynashardi puaro ularga mensimaygina qarab qo'ydi demak siz jent eno'ynayotgan ekansizlarda jent en tat bolalar o'yini fransuzcha pilar harsillab dedi meniki qizil unikidan katta ancha katta ha? hovliga chiqadigan bo'lsak osmonga uchib ketadi keling sharni osmonga qo'yib qo'yda bir nimani niyat qilamiz dedi stiven bo'pti zo'r gap pilar bog' eshikdan chopib chiqib ketdi stiven uning orqasidan yugurdi puaro o'sha o'sha qiyofasini buzmay ularning ortidan bordi men pulim ko'p bo'lishini niyat qilgandim dedi pilar u sharining ipidan ushlab oyog'ining uchida turdi shar shamolda yengil qimirlay boshladi pilar sharni qo'yib qo'y havoga ko'tarilib ketdi steven kuldi odam o'z niyatini oshkor qilmaydida nega oshkor qilsa niyat amalga oshmay qoladi bo'pti endi men niyat qildim u ham sharani qo'yvordi uning niyati amalga oshmadi shar sal ko'tarildi keyin yonlamasiga uchib borib igna bargli archaga urildiyu paqillab yorilib ketdi pilar uning oldiga chopib kelib hamdardlik bildirganday hammasi tamom dedi keyin tuflisining uchi bilan burishgan bir shar parchasini turtib mana buni bobomning xonasidan topgandim u ham shar puflagan ekan lekin qizg'ish shar puflabdi dedi puaro kutilmaganda bir ixrab yubordi pilar hayron bo'lib orqasiga yugurildi hech nima bo'lgani yo'q oyog'imga tikan kirdi yo'q barmog'im qayrilib ketdi u o'girilib uyning derazalariga qaray boshladi derazalar ham juda ko'p ekanda dediparo har bir uyning bi ko'zi va o'z qulog'i bo'ladi inglizlarning ochiq derazani xush ko'rishi unchalik xosiyatli emas lidiya ayvonga chiqdi lanch tayyor bo'ldi dedi u pilar azizam hammasi ko'ngildagidek tugadi lanchdan keyin alfred senga batafsil tushuntirib beradi uyga kiramizmi ular uyga kirishdi puaro oxirida kirdi uning ko'rinishi bu safar juda jiddiy edi ediuchin kechki ovqat tugadi oshxonadan chiqishgandan keyin alfred pilarga mening xonamga kiraylik bir narsalar haqida gaplashib olamiz u pilarni dahliz orqali o'z xonasiga olib kirib eshikni yopdi qolganlar mehmonxonaga chiqishdi faqat erkul puarogina yopiq kabinetga tikilgancha zalda yolg'iz o'zi qoldi birdan u qari eshik og'asi nimadir demoqchi bo'lib atrofda ivirsib yurganini sezib qoldi chol unga qandaydir bezovtadek tuyuldi keyin ha nima gap dedi puaro mister li bilan gaplashmoqchi edim lekin hozir uni bezovta qilish noqulay biron gap bo'ldimi so'radi puaro tresilan asta dedi qiziq hodisalar sodir bo'lyapti nima gapligini tushunmayapman menga aytavering dedi erkul paro trislyan taraddudlandi keyin shunday dedi xo'sh nima desam ekan ser fahmladingizmi yo'qmi bilmadim kiraverishdagi eshikning ikki tarafida katta katta ikkita og'ir tosh bor edi ser ulardan biri yo'qolib qolibdi erkul puaroning qoshlari hayratdan ko'tarildi qachon g'oyib bo'libdi ular ikkalasi ham ertalab joyida turgandi ont ichaman yuring ko'ramiz ular ko'cha eshigi oldiga chiqishdi puaro engashib qolgan toshni ko'zdan kechira boshladi o'rnidan turganda yuzlarida jiddiylik zuhur etib turardi qaltirardi ser shunday narsani o'g'irlash kimga zarur kepdi bundan bir ma'no yo'qku bu menga yoqmayapti dedi puaro mutlaqo yoqmayapti trisilyan unga xavotirlik bilan nazar tashladi keyin asta so'radi bu uyda nimalar sodir bo'lyapti ser xonadan sohibini o'ldirishgandan buyon uy uyga o'xshamay qoldi nazarimda tush ko'rayotgandayman hamma narsani chalkashtirib yuboryapman ba'zan o'z ko'zlarimga ishonmay qolaman erkul puaro kallasini sarak sarak qilib dedi siz nohaqsiz doimo o'z ko'zlaringiz bilan ko'rgan narsaga ishonishingiz kerak ham boshini qimirlatib dedi ko'zlarim o'tmas bo'lib qolgan qadimgiday hamma narsani aniq tiniq ajratolmayman odamlarni ham adashtirib yuboryapman ko'z oldimda hammasi chalkashib ketaveradi qarib qoldim vazifamni uddalay olmayapman erkul puaro uning yelkasiga qoqib qo'ydi bardam bo'ling tashakkur ser, bilaman siz menga yaxshilik qilmoqchisiz lekin bor narsadan ko'z yumib bo'lmaydi juda qaradim. doim o'tgan kunlarni eslab yuradigan bo'lib qoldim miss Jenny va Mr. David, Mr. alfred bu jentlemen va ledilarning yoshlik qiyofalari ko'z o'ngimdan o'taveradi o'sha Mr. Harry uyiga qaytib kelgan kun oqshomdan buyon puaro boshini qimirlatdi ha men ham shunday deb o'ylagandim siz hozirgina xonadon sohibini o'ldirishgandan keyin deb aytgandingiz lekin bu hol sizda oldinroq boshlangan edi aniqrog'i harri shu xonadon ostonasiga qadam qo'ygan daqiqadan to'g'rimi odamlarni chalkashtirib adashtirib yuborishingizni aytyapman mutlaqo haqsiz dedi ish yog'asi oldinroq boshlangan edi mister harri xonadonga doim falokat olib kelardi ilgarilari ham shunday bo'lgan u tosh qo'yilgan kursidan ko'z uzmadi ser buni kim olishi mumkin shivirladi tria nimaga oladi jinnixona bo'lib qoldi bu uy unchalik ham jinnixona emas dedi erkul puaro bu puxta o'ylab qilingan ish yana kimningdir hayoti katta xavf ostida turibdi u o'girilib uyga kirdi shunda pilar o'z xonasidan chiqib keldi uning yonoqlari qizarib ketgan ko'zlari yonardi boshini mag'rur yuqoriga ko'tarib olgan piaro uning oldiga kelganda qiz yer tepinib dedi olmayman paro unga hayron bo'lib qarab dedi nimani olmoqchi emassiz alfred hozirgina bobomdan qolgan boylikning onamga tegishli bo'lgan ulushini menga bermoqchi bo'lishganini aytdi xo'sh nima bo'pti olsangiz uning aytishicha qonun bo'yicha olishim mumkin emas ekan lekin u boshqalar ham bu ulush menga tegishi kerak deb hisoblasharmishlar ularning aytishicha shunda adolat qaror toparmishaso'adi xo'sh nima bo'pti pilar yana yer tepindi nahotki tushunmayotgan bo'lsangiz ular bu pulni faqatgina menga berarmish nega bu narsa sizning ahamiyatingizga tegayapti axir shunday qarorga kelishgan bo'lsa to'g'ri qilishibdi bu adolat yuzasidan sizniki bo'lishi kerak pilar siz tushunmayapsiz dedi aksincha men juda yaxshi tushunib turibman deb javob berdi puaro o u darg'aza bo'lib orqasini o'girib oldi eshik taqilladi paro yelkasi osha boshini burib qaradi u eshik ortida turgan katta inspektor sagdenning qorasini ko'rdiyu shu on pilardan so'radi qayoqqa bormoqchisiz pilar sarkashlik bilan javob berdi mehmonxonaga xonadon a'zolarini oldiga yaxshi ular bilan birga bo'lib turing uy atrofini yolg'iz o'zingiz aylanib yurmang ayniqsa qorong'i tushganda ehtiyot bo'ling madazil sizga nisbatan xatar bor umringizda hech qachon ka bunday katta xatarga ro'para bo'lmagan bo'lsangiz kerak u o'girilib sagdenni qarshi olish uchun yo'naldi inspektor tresilyanning oshxonaga chiqib ketishini kutib turgan edi keyin u puaroga telegramma uzatdi mana endi nihoyat tagiga yetdik dedi u o'qing bu janubiy afrika politsiyasidan telegrammada shunday so'zlar yozilgan edi ebinnazar farning yolg'iz o'g'li bundan ikki yil muqaddam o'lgan mana bilib oldik dedi oldikdeisagden qiziq men umuman boshqa yo'nalish bo'yicha yurgan ekanman to'rtinchi pilar mehmonxonaga mag'rur kirib keldi u to'ppa to'g'ri deraza yonida bir nima to'qib o'tirgan lidiyaning oldiga bordi lidiya men sizlarga bu pulni olmasligimni ma'lum qilgani keldim dedi u men ketaman hoziroq hayron qolgan lidiya qo'lidagi ipini bir chekkaga yig'ishtirib qo'ydi qizginam dedi u alfred senga yaxshilab tushuntirolmagan bo'lsa kerak sen hijolat bo'lmay qo'ya qol bu yerda gap senga sadaqa qilish ustida ketayotgani yo'q biz tomonimizdan bo'lishi mumkin bo'lgan oliyjanoblik va keng fe'llik ustidayam emas bu yerda gap adolat ustida ketyapti onang tirik bo'lganda o'z ulushini hech qanday to'siqsiz olardi keyin bu pul senga qolgan bo'lardi bu sening haqing qonuniy haqing ku bu xayr ehson emas aksincha haqiqat tantanasi pilar alam bilan dedi siz o'zingizni mana shunday ya'ni haqiqatparast odam qilib ko'rsatmoqchi bo'layotganingiz uchun ham pulni no olmayman bu yerdagi mehmondorchilik menga yoqdi juda zo'r haqiqiy sarguzashtga o'xshaydi biroq endi hammasini chippakka chiqardingiz hoziroq ketaman boshqa hech qachon sizlarni bezovta qilmayman quyilib kelgan ko'z yoshlari uning tomog'ini g'ippa bo'g'di u orqasiga o'girildi hech narsaga qaramay xonadan yugurib chiqib ketdi lidiya qotib qoldi u nima deyarini bilmay shunchalik o'ziga og'ir oladi deb o'ylamagandim dedi aftidan qiz juda hayajonda dedi hilda jorjni yo'tal tutib pishiladi e, e, ertalab aytuvdimku yolg'ondan qilyapti u juda aqlli bo'lib ketgan u ehsondan voz kechyapti bu yerda hech qanaqa xayr ehson yo'q dedi lidiya keskin qilib bu uning haqqi aftidan u bunday deb hisoblamayapti dedi jorj xonaga katta inspektor sagden bilan erkul paro kirib keldi inspektor u yoq bu yoqqa qarab olib mister far qani dedi u bilan gaplashadigan gapim bor edi boshqalar javob berguncha erkul paro sierit estravados qani deb so'rab qoldi jorj yuzlarida zaharxandalik zuhur etgan holda ketmoqchi aftidan ingliz qarindoshlari joniga tekkan bo'lsa kerak deb javob berdi puaro orqasiga o'zgarilib sagdinga ketdik dedi ular dahlizga chiqishlari bilan og'ir bir narsaning gumburlab yerga qulaganiyu ayol kishining qichqirib yuborgani eshitildi tezroq yugur qichqirdi puaro ular dahliz bo'ylab yugurib borib zinapoyadan yuqoriga chiqib ketishdi borib qarasa pilarning eshigi ochiq eshik oldida birov turibdi ular kelishganda u o'girilib qaradi bu steven far edi de. u tirik dedi u pilar o'z xonasining devoriga qapishib qolgancha yerda yotgan katta toshga qarab turardi pilar harsillab dedi eshikning tepasida osilib turgan ekan agar eshikdagi mixga yupkam ilinib qolmaganida tosh to'g'ri miyamga tushgan bo'lardi puaru cho'nqayib mixni ko'zdan kechira boshladi unda benafsharang chilvir osilib turardi bu mix madumuazel dedi u hayotingizni saqlab qolibdi Esangirab qolgan katta inspektor hayqirib yubordi menga qarang bu nimaning belgisi kimdir meni o'ldirmoqchi bo'lgan javob berdi pilar va gapini tasdiqlash uchun bir necha bor shunaqa degandek kallasini qimirlatib qo'ydi katta inspektor eshikni tekshirdi oddiy tuzoq dedi u tomildan qolgan eski tuzoq maqsad odam o'ldirish bu uyda ikkinchi qotillik rejalashtirilgan faqat bu safar reja amalga oshmay qoldi xudoga shukr, sizga ziyon yetmadi dedi Steven far pilar qulochini yozib yolvorgan ohangda dedi santa Vision, dedi u mening o'limim kimga kerak bo'lib qolibdi kimga yomonlik qilibman santa vision yo xudoyim madumazel siz nimaniyam bilar ekanman deb so'rashingiz kerak edi asta tushuntirib berdi erkul paro pilar unga ajablanib qaradi nima bilar ekanman debmi men hech nimani bilmaymanku axir mana bu jihatdan siz nohaqsiz dedi irkulparo menga aytingchi pilar qotillik sodir etilganda siz qayerda bo'lgan edingiz lekin xonangizda bo'lmagansiz xonada edim aytuvdimku xonamda deb katta inspektor sagden mehribonlik qilganday yumshoq ohangda dedi ha lekin siz to'g'risini aytmadingiz buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz agar xonangizda bo'lganingizda uning ovozini eshitmagan bo'lardingiz buni mister pro ikkalamiz kecha sinab ko'rdik o dedi xo'rsinib pilar siz har holda uning xonasiga yaqin bir joyda bo'lgansiz dedi paro men hatto qayerda bo'lganingizni aytib berishim ham mumkin madmazel siz bobongizning eshigiga yaqin joydagi taxmonga qo'yilgan haykalchalarning oldida turgan edingiz pilar bu gapdan lol bo'lib qolib o qayerdan bildingiz deb yubordi puaro yengil tabassum bilan dedi mister far sizni o'sha yerda ko'rgan ekan bo'lmagan gap e'tiroz bildirdi stiven qip qizil yolg'on kechirasiz mister far dedi puaro lekin siz uni haqiqatan ham ko'rgan edingizku eslab ko'ring taqmonda ikkita emas uchta haykal ko'rganda de edim degandingiz o'sha oqshom oq ax, ko'ylak faqat madmazel estravadosninggina egnida bo'lgan siz ko'rgan uchinchi kimsa estravados bo'lgan shunaqamismi ma, madmuazil pilar bir daqiqa ikkilanib turib ha shunday dedi endi madumuazel dedi yumshoq qilib paro bor haqiqatni ro'y rost aytib bering nima uchun u yerda turgandingiz men mehmonxonadan tushlikdan keyin chiqib ketdim dedi pilar keyin borib ki, bobomni ko'rsammikin deb o'ylab qoldim borsam bobom xursand bo'lsa kerak degan gap xayolimga keldi yo'lakka burilishim bilan bunday qarasam bobomning eshigi oldida kimdir turibdi men u odamning ko'ziga ko'rinmaslikni afzal bildim chunki bobom kechqurunlari birov bezovta qilishini yoqtirmasdi men u odam ko'rib qolmasin degan o'yda taxmonga chiqib oldim keyin birdan har xil taqir tuqur ovozlar eshitila boshladi stollar stullar ag'anagan pilar qulochini yozib ko'rsatdi hamma narsa ag'darilgan to'ntarilgan men qimirlamadim nega shunday qilganimni bilmayman nazarimda qo'rqib ketgan bo'lsam kerak keyin birdan vahshiyona bir qichqiriq eshitildi u cho'qinib oldi bu qichqiriqdan yuragim tars yorilib ketay dedi o'zimcha kimdir o'ldi deb o'yladim keyinchi keyin odamlar keyin, yo'lak bo'ylab yugura boshlashdi keyin men ham taxmondan tushib ularga qo'shildim katta inspektor sagdan g'azablanib so'radi birinchi bor so'raganimizda nega bu haqda miq etib og'iz ochmadingiz pilar katta tajribaga ega bo'lgan odamlarday kallasini qimirlatib dedi politsiyaga ko'p gapni gapirib bo'lmaydi bilasizmi agar men qotillik sodir bo'lgan paytda shu yaqin orada edim deb qo'ysam meni qotilga chiqarib qo'yishingiz hech gapemas shuning uchun o'z xonamda edim degandim agar gapga yolg'on aralashtirsangiz dedi keskin qilib sagdin oxir oqibatda o'zingiz shubhaga tushib qolasiz pilar dedi far ha siz yo'lakka chiqqaningizda eshik oldida turgan odam kim edi bizga ochiq oydin aytavering ha bizga aytib bering quvvatladi sagden qiz bir daqiqa taraddudlanib turdi uning ko'zlari avval katta katta ochildi keyin yumala boshladi so'ng asta kimligini aniq bilmayman yo'lak xira yoritilgandi lekin bu ayol kishi edi dedi besinhi katta inspektor sagden atrofida turgan odamlarga bir bir qarab chiqdi keyin asabiylashib gapira boshladi u ilgari hech qachon bunaqa ohangda gapirmagan edi paro bu hech qanaqa qonun qoida doirasiga sig'maydi dedi menda kichkinagina fikr tug'ilib qoldi dedi puaro orttirgan tajribamga asoslanib hamma bilan birma bir gaplashib chiqmoqchiman keyin ularni bu ishga jalb qilaman shu yo'sinda haqiqatning tagiga yetamiz sagden ming'irlab qo'ydi tentaklik bu shunday deb u stulga suyanib oldi boshlamasiga dedi puaro menimcha mister fardan tushuntirish olsangiz sagden labini qisdi men bu ishni ko'pchilikning ichida qilmaslik yaxshi bo'lardi degandim dedi u bunga jiddiy qarshiligim yo'q u shunday deb telegrammani Steven farga uzatdi Mr. far siz o'zi kimsiz balki bizga tushuntirib berasiz Steven far telegrammani qo'liga oldi uni ko'ziga yaqin olib kelib asta o'qidi keyin mulozimat bilan katta inspektorga qaytardi ha dedi u xunuk ish bo'ldi da bizga aytishingiz mumkin bo'lgan narsa mana shumi so'radi sagdan albatta siz biron bir ma'lumot berishga majbur emassiz stiven far uning so'zini bo'lib dedi meni ogohlantirmasangiz ham bo'ladi katta inspektor nima demoqchiligingizni bilib turibman ha men hozir hammasini aytib beraman yaxshilab tushuntirolmasligim mumkin lekin har holda bor gapni aytib beraman biroz jimlikdan so'ng u gapga tushdi men Ebi nazar farning o'g'li emasman lekin o'sha ota bolani juda yaxshi bilaman endi o'zingizni mening o'rnimga qo'yib ko'ring aytmoqchi mening otim stiven grant bu mamlakatga umrimda birinchi kelishim juda hafsalampir bo'ldi hamma narsa hamma hayotdan bezgan kelayotganimda poyezdda bir qizni uchratib qoldim to'g'risini aytishim kerak men uni chin yurakdan sevib qoldim shunaqangi ofatijon farishta yanglig bir xilqat poyezdda ozgina gaplashdim u, uni qo'ldan chiqarmaslikka qaror qildim kupedan chiqayotib chamadonidagi yorliqqa ko'zim tushib qoldi nomining menga qizig'i yo'q undagi adres qayerga kelayotgani meni qiziqtirdi men gorston xolni eshitgandim uning egasi haqidagi hamma gapdan xabarim bor edi o'z vaqtida u ibinnazar far bilan sherik bo'lgan menga uning o'zi va shaxsi haqida ko'p gaplarni gapirib berishgan edi shu paytda kallamga gorston xolga borib men o'zimni ebaning o'g'liman deb tanishtirmaymanmi degan xayol kelib qoldi uning o'g'li rostdan ham telegrammada ko'rsatilganday ikki yil muqaddam bo'lib ketgan lekin eba ko'p yillardan buyon simyon lidan biron bir xabar yo'q deb aytganini esladim shunday bo'lgandan keyin uning o'g'li o'lganini bilmasa kerak deb o'yladim har holda tavakkal qilib bir urinib ko'raychi dedim lekin birdaniga bu ishga jazm qilganingiz yo'q dedi sagden bungacha eddlfielddagi keyngi aris mehmonxonasida ikki kun yashadingiz tavakkal qilsam bo'ladimi sharmandam chiqib qoladimi deb o'ylab dedi stiven ikki kun yotib obdan kallamda pishdim keyin bore nima bo'lsa bo'lar degan qarorga keldim bir narsa qandaydir sarguzashtga o'xshab meni o'ziga jalb qilaverdi qariya juda yaxshi kutib oldi darrov uydan joy berdi mana sizga bor gap katta inspektor bu gaplar sizga shubhali tuyulayotgan bo'lsa o'zingizni mening o'rnimga qo'yib ko'ring yoshligingizni qizlar bilan hazillashib yurgan kezlaringizni biron nojo'ya ish qilgan qilmaganingizni eslang mening haqiqiy ismimga kelganda meni stiven grand deyishadi janubiy afrikaga telegramma jo'natib buni tekshirishingiz mumkin sizni ishontirib aytamanki mening nufuzli fuqaro ekanligimga ishonch hosil qilasiz men firibgar ham brilliant o'g'risi ham emasman men hech qachon sizdan bunaqa shubha qilmaganman dedipuaro katta inspektor sagden asta engagini qashlab turib dedi buni men tekshirib ko'rishim kerak lekin nima uchun siz haqiqatni qotillik sodir etilgandan keyinoq bayon qilmadingiz buning ustiga yolg'onlarni qalashtirib tashlayverdingiz meni mana shu narsalar qiziqtiradi chunki men tentaklik qilganman taslim bo'lgandek tan oldi steven yolg'on gapirib qutulib ketaman degan xayolga boribman keyin birovning nomi bilan yurganimni aytib bersam o'zimga shubha orttiraman deb qo'rqdim agar borib turgan nodon bo'lmaganimda yoxannesburgga albatta telegramma yuborib haqiqatni aniqlashlaringiz mumkin ekanligini o'ylab ko'rmasmidim bo'pti mister far e grant men hali sizga sarguzashtlaringizga ishonmayman deganim yo'qku dedi saggden buning to'g'ri noto'g'ri ekanligini aniqlash juda oson u savol nazari bilan paroga qarab qo'ydi aro nazarimda miss estravados ham bir nima demoqchiga o'xshaydi pilarning rangi oqarib ketdi u tutilib tutilib gapga tushdi ha to'g'ri agar oraga lidiya va pul masalasi qo'shilmaganda bu gaplarni hech qachon aytib bermagan bo'lardim bu yoqlarga kelish birovning nomidan yurish aldash mug'ambirlik bular hammasi juda jozibali lekin lidiya pulning menga tegishli bo'lishini ma'lum qilib shunday qilinsa adolatli bo'lishini aytgandan keyin bu boshqa ma'no kasb etdi buyog'i aytganimday unchalik jozibali bo'lmay qoldi alfred li ajablanib so'radi tushunmayapman azizam nimalar deyapsan sizlar meni jigargo'shangiz pilar estravados deb o'ylayapsizlarmi dedi pilar hech hamda pilar ispaniyani mashinada sayr qilib yurganimizda halok bo'lgan bitta bomba shundoq mashinamizga tushdiyu pilar shu zahotiyoq olamdan o'tdi menga esa hech qanday ziyon zahmat yetmay qoldi pilar bilan unchalik yaqin tanish ham emasdik aslida lekin u o'zi haqida angliyada bobosi borligi juda boy ekanligi angliyaga chaqirayotganligi to'g'risida gapirib bergan edi mening esa bir chaqam ham yo'q edi keyin qayerga borishimni nima ish qilishni ham bilmasdim birdan kallamga pilarning pasportini olib angliyaga jo'nab boyib ketmaymanmi degan xayol kelib qoldi uning yuzlari tabassumdan yorishib ketdi bunday rejani amalga oshirish haqida o'ylash haqiqatan ham qiziqarli edi rasmdagi yuzlarimiz ham bir birimizga anchayin o'xshash pasportingiz shu yerdami deb so'raganingizda de derazani ochib pastga tashlab yubordim keyin chopib tushib rasmni yerga ishqadim chunki chegarada unchalik sinchiklab tekshirishmaydi bu yerda esa ise... alfredli asabiylashib dedi sen otamga uning nevarasi bo'lib yaxshi ko'rinmoqchi bo'ldingmi pilar bosh irg'adi u mag'rurlanib javob berdi ha bir ko'rishdayoq meni yoqtirib qolishini bilgandim shu vaqtgacha indamay turgan jorjli portlab ketdi qabihlik bu dedi u jinoyat aldov yo'li bilan birovning puliga ega bo'lishga intilish hali u bizdan hech narsa olgani yo'q o'pkangni bosib ol dedi pilar men sen tomondaman jasoratingga qoyilman xudoga shukur sening tog'ang emas ekanman bu narsa yelkamdagi og'ir yukni olib tashlaydi pilar puarodan so'radi siz bilganmidingiz qachon bilgandingiz madmazel kuldi pora agar siz mendel qonunni o'qigan bo'lganingizda ikki feruza ko'z er xotindan qora ko'z farzand tug'ilmasligini bilgan bo'lardingiz shunga ishonchim komilki sizning onangiz hurmatga loyiq va nufuzli ledi bo'lgan shundan kelib chiqib aytish mumkinki siz umuman pilar estravados emassiz siz pasport borasida ishlatgan hiylangizdanoq bunga ishonch hosil qilgandim buni yaxshi o'ylab topdingiz lekin bilasizmi g'ayri tabiiy bo'lib chiqdi katta inspektor sagden asabiylashdi bu mojarolarning bari g'ayri tabiiy pilar unga ajablanib qaradi tushunmayapman bu safsatani to'qib tashladingiz-ku, dedi sagden lekin eng muhim narsalar haqida og'iz ochmadingiz Steven qichqirib yubordi uni tinch qo'ying katta inspektor uning gapiga zarracha ham e'tibor qilmay davom etdi siz tushlikdan keyin bobomning xonasi tomon tamam yurdim degandingiz buni go'yo o'zingizcha beixtiyor bormoqchi bo'ldim demoqchisiz bu xatti harakatingizdan kelib chiqib men ham fikrimni bayon qilishim mumkin shundayki siz brilliantlarni o'g'irlagansiz bir marta emas bir necha bor gohida po'lat sandiqqa ham qo'l tiqqansiz qariya bunga e'tibor bermagan u javohirlar o'g'irlanganini bilgandan keyin birdaniga ikkita odamdan boshqa hech kim o'g'irlamagan degan shubha qilgan buning biri xorburi chunki u po'lat sandiqning kodini bilgan bu ishni kechasi amalga oshirishi mumkin ikkinchisi siz mister li zudlik bilan buning chorasini ko'rmoqchi bo'lgan shuning uchun u menga telefon qilib tezda yetib kel degan keyin sizni tushlikdan keyin xonasiga chaqirtirgan siz kirgansiz u esa sizni o'g'irlik qilganlikda ayblagan siz tan olmagansiz u esa bo'yinga olishga majbur qilgan u yog'i nima bo'lganligi menga qorong'i balkim nevarasi emasligingizni payqagan va uchiga chiqqan firibgar ekanligingizni bilgan har holda aybingiz fosh bo'lganda siz uni so'yib tashlagansiz o'rtada olishuv ketganu u baqira boshlagan bu yog'iga eshikni yo'lak tomondan qultlagansizu borib taqmondagi haykalchalar oldiga chiqib olgansiz pilar qichqirib yubordi yolg'on tuhmat bu brilliantlarni men o'g'irlaganim yo'q uni men o'ldirmaganman xudoni o'rtaga qo'yib qasam ichaman sagden keskin qilib dedi unda bu ishlarni kim qildi o'zingiz aytdingizku axir mister lining eshigi oldida birovni ko'rgandek bo'luvdim deb sizning gaplaringiz bo'yicha hukm chiqaradigan bo'lsak qotil o'sha lekin tahmonning oldidan biron kimsa o'tgani yo'q bizda sizning gaplaringizdan bo'lak hech qanaqa dalil yo'q boshqacha qilib aytganda o'zingizni oqlash uchun bu gaplarni to'qib chiqardingiz jorjli li g'azablanib shunday dedi ha bu qiz otamning qotili ko'rga hassaday ayon men doim otamni begona odam o'ldirgan deb aytardim ku bu qotillikni oila a'zolaridan biri amalga oshirgan deb o'ylash borib turgan bema'nilik bu bu aql bovar qilmaydigan ish pfaru stulda bir qo'zg'alib oldida gapgaplashdi fikrlaringizga qo'shilmayman dedi u agar simionlining tabiatini e'tiborga oladigan bo'lsak buni uning zurriyotidan biri amalga oshirgan bo'lib chiqadi nima jorjning jag'i qiyshaydi u puaroga tikildi puaro davom etdi mening fikrimcha bu ishni xuddi oila a'zolaringizdan biri amalga oshirgan qotil bu ishni adolat yuzasidan asosli sabablar bilan qilayapman degan tasavvurda bo'lgan jo'rj qichqirib yubordi birontangiz deyapsizmi men e'tiroz bildiraman puaroning ovozi e'tirozga o'rin qoldirmaydigan darajada asosli yangradi mana shu yerda hozir bo'lganlarning har biriga ayb taqish mumkin keling mister jojli sizdan boshlay qolaylik siz o'z otangizni hech qachon yaxshi ko'rmagansiz siz, siz puli uchun unga soxta muomala qilib yurgansiz o'ladigan kuni sizga bundan buyon berib turadigan pulini kamaytirmoqchi ekanligini ma'lum qilgan siz esa otangiz o'lgandan keyin kattagina mo'may pulga ega bo'lishingizni bilgansiz mana sizga dalil tushlikdan keyin siz telefon qilishga borganman deb bizni ishontirgansiz siz haqiqatan ham telefon qilgansiz lekin telefonda besh daqiqa gaplashgansiz xolos shundan keyin otangizning xonasiga ko'tarilgan u bilan suhbatlashib o'tirgansiz keyin o'ldirish uchun unga tashlangan bo'lishingiz mumkinku keyin xonadan chiqib eshikni tashqaridan berkitib ketgansiz ishni saramjon qilib bo'lib butun ayb o'g'riga o'g'rining bo'yniga tushadi deb o'ylagansiz vahimada derazani ochib qo'yishni unutgansiz chunki deraza ochiq bo'lgandan keyin o'g'ri derazadan qochib ketishi mumkin edida bunda eshikni qulflashning hojati bo'lmasdi bu albatta bema'nilik lekin kechirasiz to'g'risini aytsam siz borib turgan ahmoq odamsiz shunday bo'lsada dedi paro biroz sukutdan keyin juda ko'p ahmoq odamlar jinoyatchi bo'lishgan puaro sukut qilganda jorj bir necha bor gapga og'iz juftladiyu lekin hech narsa demadi puaro megdalinga o'girildi bu xonimga ham ayb qo'yishga asoslar bor nazarimda megdalin qarzga botgan otangizning har gapda chaqib olishlari uni noqulay ahvolga solib qo'ygan unda e'tiroz qilishi uchun hech qanaqa asos yo'q telefon qilish uchun bordiyu lekin qo'ng'iroq qilmadi uning bizga o'zini oqlab aytib bergan gaplaridan bo'lak qo'limizda hech qanaqa dalil yo'q keyin davom etdi puora mana mister devid lini olaylik biz bir emas ko'p martalab bu oilani qasoskor oila deb leni bo'lsa kekchil deb eshitganmiz mister devidli otasi onasini qanday xo'rlaganini unutmagan ham shu sababli uni kechirmagan ham otasining marhum onasiga nisbatan qilgan qo'pol muomalasidan pichoq borib suyakka qadalgan bo'lishi mumkin devidli qotillik sodir bo'lgan onda pianino chalib o'tirganini uqtirdi tasodifni qarang o'lim marshini chalib o'tirganmish bir tasavvur qiling a kimdir birov o'lim marshini chalib o'tiribdi kimdir boshqa birov bu odamning ko'nglidagini bilib uning istagini bajo keltiryapti hildali asta dedi kurakda turmaydigan ayb aybpuaro unga xonim men sizga boshqacha nuqtai nazardan kelib chiqib ayb qo'yaman bu qotillik sizning qo'lingiz bilan amalga oshirilgan siz kechirish uchun noloyiq bo'lgan bir qabih odamni yo'q qilib adolatni ro'yobga chiqarish uchun yuqoriga ko'tarilgansiz siz xonim g'azabga minganda o'zini tiyolmaydigan dahshatli odamlar sirasiga kirasiz hilda men o'ldirganim yo'q dedi katta inspektor sagda darrov qo'shimcha qildi mister puaro haq mister alfredli Lee, mister harri li va missis alfred lidan tashqari hammaga ayb qo'yish mumkin puaro xotirjamlik bilan dedi men hatto bu uchchalasiniyam aybsiz deyolmayman ixtiyoringiz mister puaro e'tiroz bildirdi katta inspektor lidiya li mister puaro menga qanaqa ayb qo'ymoqchisiz dedi u shunday der ekan takabburlik bilan qoshini chimirib masxaraomiz iljayib qo'ydi fuqaro sal egilib gapga tushdi sizni ayblovchi dalillarni bir yoqqa qo'yib turaylik dalil keragicha bor boshqa narsalar haqida gaplashaylik siz o'sha oqshom shoxi ko'ylak kiyib yelkangizga yirik gulli ro'mol tashlab olgandingiz eslatib qo'yay eshik og'asi trisi shapko'r uzoqni ko'rmaydi u sal naridagi narsani aniq ajratolmaydi shuniyam aytib qo'yayki mehmonxonangiz juda katta qandilga qo'yilgan shamlar xira yoritadi o'sha oqshom qahva piyolalarini olish uchun mehmonxonaga kirishdan bir daqiqami ikki daqiqami oldin qattiq baqiriq chaqiriq ovozini eshitgan trisizni odatdagi qiyofada chetdagi derazaning yarmi ochiq og'ir pardasi oldida ko'rganday bo'lgan ha u meni haqiqatan ham ko'rgan edi dedi lidiya li puaro davom etdi men trislyanga yelkangizdagi ro'molingiz pardaga yopishib turganday bo'lib ko'ringanligi ehtimoldan xoli emas deb o'ylayman bu narsa u yerda siz turgan bo'lsangiz kerak degan tasavvurga olib kelgan ha u yerda men turgan edim dedi lidiya bunday deb taxmin qilishga qanday jur'at qildingiz alfredning jahli chiqib ketdi harri uning gapini bo'ldi qo'yaver gapiraversin alfered endi gal bizga keldi voqea sodir bo'lganda alfered ikkalamiz oshxonada edik alfred shamolniyam ravo ko'rmaydigan otasini o'ldirganini qanday izohlab berarkansiz puaro tabassum qilib qo'ydi bu juda oson dedi u bunga dalillar keragidan ham ortiq siz ikkala aka ukaning bir biringiz bilan it mushuk ekanligingiz otning qashqasidek hammaga ma'lum siz akangizning ustidan namoyishkorona kulib yurasiz akangiz bo'lsa siz haqingizda biron og'iz bo'lsada shirin so'z aytmaydi shunday deb tasavvur qilaylik bular bari o'yin kelishmovchilik bo'lsa juda ustalik bilan o'ylab topilgan reja deylik alfred li talabchan bunig ustiga qattiq qo'l otasining xizmatini qilaverib joniga tekkan shuning uchun ikkalangiz bir muncha vaqt muqaddam kelishib olgansiz demak reja tayyor siz o'z ota uyingizga kelasiz alfred kelishingizdan g'azablangandek tusga kiradi u o'zini sizga dushmandek tutadi siz ham undan nafratlanayotgandek tutasiz o'zingizni ana shundan keyin sizlar oqilona rejalashtirgan va qotillik sodir bo'lgan kun ham yetib keladi bittangiz oshxonada qolib sheringiz bilan so'zlashayotgandek qattiq qattiq gapirib turasiz ikkinchingiz esa yuqoriga chiqib otani salamjonlab chiqasiz alfred o'rnidan turib ketdi iblis ekansiz deb qichqirib yubordi u inson qiyofasidagi iblis ekansiz sagden paroga hayron bo'lib qarab siz rostdan ham shunday deb o'ylayapsizmi deb so'radi men bo'lish ehtimoli bor bo'lgan holatlarni aytib berdim xolos shunday bo'lishi mumkin edi aslida nima bo'lganini hodisalarning zohiriy tomonidan botiniy tomonini tahlil qilish asosida bilib olamiz biroz sukutdan keyin u so'zini davom ettirdi biz ilgarilari uqtirganimizdek simyon lining tabiatidan kelib chiqib voqealarni tahlil qilganimizdagina qotillikning tagiga yetishimiz mumkin oltinchi oraga biroz jimlik cho'kdi qiziq sodir bo'lgan ko'ngilsizliklar bari birdan g'oyib bo'ldi g'amma erkul puaroning ta'siri ostida qoldi u asta gapini davom ettirganda hamma uning og'ziga qarab qolgan edi shunaqa hamma narsa faqat shunga bog'liq bo'lib qoldi biz simyona lining yuragiga va miyasiga chuqur kirib borishimiz u yerda nimalar g'ujg'on o'ynaganligini bilib olishimiz kerak axir inson bekorga yashab o'zidan o'zi o'lib ketavermaydiku unda nima bo'lsa o'zidan keyingi avlodga o'shani meros qilib qoldiradi simyon li o'z o'g'il qizlariga tabiatida bo'lgan narsalardan nimani qoldirishi mumkin edi birinchi navbatda g'ururini o'z pushti kamaridan bo'lgan farzandlari tomonidan toptalgan oyoq osti qilingan g'ururini keyin chidamsabotni bizga kim simyon liga nima yomonlik qilgan bo'lsa u raqibidan o'cj olishni uzoq yillar mashaqqat bilan kutadi deyishgan edi tabiatidagi bu jihat tashqi tomondan u qadar o'ziga o'xshamagan o'g'illariga o'tgan ma'lumki li ham o'tgandidbirovda alami bo'lsa uzoq yillar ko'ngliga tugib yurishi mumkin mumkinar bolalar ichida qiyofasi otasiga eng o'xshaydigani qirra burun yonoqlari boshini mag'rur ko'tarib yurishlari quyib qo'ygandek xuddi otasining o'zi menimcha masalan boshini orqasiga tashlab qah qah urib kulishlari shuningdek engagini qashlab qo'yishlari ham otasidan o'tgan shuni hisobga olib ishonch hosil qildimki qotillik marhumga aloqador odam tomonidan sodir etilgan shundan keyin oila a'zolarini ruhiy jihatdan tahlil qilishga qaror qildim boshqacha qilib aytganda oila a'zolaridan qaysi biri ruhiy jihatdan bu ishga qodirligini aniqlamoqchi bo'ldim keyin ikkita odamgina bu ishga qodir degan xulosaga keldim bular alfred bilan devidning xotini xildali devid odam o'ldirolmaydi deb bunga qo'shmadim bunday ko'ngilchan odamning qo'lidan shu qadar qon to'kish odamni so'yishdek berahmlik kelmaydi deb o'yladim xuddi shunday jorj li bilan uning xotinini ham hisobdan chiqardim ular qay darajada qiziqqon bo'lishmasin bunday tavakkalchilikka borishiga ko'zim yetmadi ular ikkalasi ham juda ehtiyotkor missis alfred li bo'lsa ishonchim komil qotillikka umuman noqobil u faqat kesatishni biladi harriliga kelganda ikkilanib qoldim uning biroz qattiq qo'lligi bor lekin shuncha chaqqon tutgan yerini kesadigan yigit bo'lgani bilan aslida lavang bo'sh bilishimcha marhum otasi ham xuddi shu fikrda bo'lgan harrining boshqa bolalarimdan bir tuki ortiq emas degan edi u shunday qilib endi yuqorida eslaganim ikkita odam qoldi alfred alfredli birovga bog'lanib qolsa quloq qoqmay xolis xizmat qilish uning tabiatiga xos u o'zini tutib uzoq yillar boshqa bir odamga xizmat qilishga gə ko'nikib ketgan bunday holda bir kun borib uning g'alayonga kelishi portlashi kutilmagan hol bo'lmaydi buning ustiga otasining zug'umidan noroziligi kundan kun ortib borsayu bu ko'kragida madda bog'lab yig'ilib yotgan bo'lsa xuddi mana shunday judayam yumshoq muloyim odamlargina o'zini idora qilolmay qolganda har qanday razil ishga qo'l urib qo'yadigan hollar tez tez uchrab turadi jinoyatga qo'l urishi mumkin deb o'ylaganim ikkinchi shaxs hildali u tamagarlik bilan bo'lmasa ham xonasi kelganda qonunni ro'kach qilib har qanday ishni qilish mumkin deb o'ylaydigan odamlar sirasiga kiradi bunaqa odamlar muhokama ham qiladi odam ham o'ldiradi qadimiy pandnomalarda bitilgan iayl bilan yudiflar mana shunday odamlardan bo'lgan endi ana shunday tahlillardan keyin qotillikning sodir bo'lish holatiga o'taman birinchidan dastlab ko'zga tashlanadigan va odamni hayron qoldiradigan narsa shuki qotillikning qanday sodir bo'lgani bu odamning aqliga sig'maydigan holat simionlining murdasi yotgan xonani hayolan ko'z oldingizga keltiring eslab ko'rsangiz stol o'rindiqlar ag'darilib yotardi chiroq idish tovoq oyna va boshqa narsalar chil chil bo'lib ketgandi eng hayron qoldiradigani zilzambil qizil daraxtdan yasalgan stol va o'rindiqlarning ag'darilib yotishi kuchsiz ramaqijon bo'lib qolgan chol bilan uning raqibi orasidagi olishuvda shundoq og'ir narsalarning ag'dar to'ntar bo'lib ketishini tasavvur qilib bo'lmaydi bular haqiqatga to'g'ri kelmaydi agar deylik simyonli baquvvat kuchli odam tomonidan o'ldirilgan bo'lganda jinday kallasi ishlasa bunday manzarani yaratmagan bo'lardi gap shundaki bu yerda simion li ayol kishi yoki jismonan nochor odam tomonidan o'ldirilgan degan tasavvur tug'dirish uchun ataylab shunday qilingan lekin bunday tadbir ham nihoyatda ishonchsiz chunki ag'darilib to'ntarilayotgan mebellar hammani oyoqqa turg'azib yuborishi mumkin edi qotilning esa yashirinishi uchun vaqt qolmasdi shuning uchun har qanday odamga ham simion lini so'yish uchun iloji boricha tinchlik bo'lishi asqotadi ikkinchi aqlga sig'maydigan narsa xonaning eshigi ichkaridan qulftligi bu ham g'alati bundan u yerdagi odam o'zini o'zi o'ldirgan bu jarayonda bunga hech kim guvoh bo'lmasin degan tasavvur hosil bo'lishi mumkin yoki birov o'ldirib derazadan tushib qochib ketgan desa deraza ham zich yopilgan edi undan birov chiqib ketolmasdi undan tashqari qotil qochib ketishi uchun ham ma'lum vaqt talab qilinardi vaqt esa umuman yo'q edi yana bir tushunarsiz narsa bor bu simyonlining gubkasiga moslab kesilgan rezinka ke bilan katta inspektor sagden menga ko'rsatgan tayoqcha bularni qotillik sodir etilganda dastlab yugurib kirganlardan biri yerdan olgan bu narsalar ham o'z uz o'zidan hech narsani ayon qilmasdi lekin bular nima uchundir o'sha yerda bor edi shunday qilib ko'rib turganingizdek qotillik borgan sari tushunarsiz g'ayri tabiiy tuz olib boryapti unda qandaydir izchillik ma'lum usul ko'rinmayapti va nihoyat befarosatlarcha qilingan qotillik bo'lib ko'zga tashlanyapti endi biz yechimi qiyin bo'lgan boshqa bir to'siqqa ro'para bo'lamiz katta inspektor sagdenni marhum taklif qilgan u o'g'irlik sodir bo'lganligini ma'lum qilib bir yarim soatdan keyin uyiga kelishini so'ragan nima uchun simyon li nevarasidanmi yo biron bir oila a'zolaridanmi shubhalangan bo'lsa shubhasi asosli yoki asossiz emasligini aniqlab olguncha nega katta inspektor sagdenni pastda kutib turishini iltimos qilmagan uyda katta inspektorning turishi aybdorga yomon ta'sir qilishi mumkin edi ku endi biz diqqatimizni nafaqat qotilning balki simyon lining o'zining ham aql bavar qilmaydigan holatlariga qarataylik o'zimcha bu holatlarni mutlaqo bema'nilik deb bilaman nima uchun biz hodisalarga boshqacha ko'z bilan qarayapmiz to'g'risi qotil qanday ko'rishimizni xohlasa shunday ko'ryapmiz mana bu ahamiyatsiz uchta narsaga e'tibor qiling qotil bilan olishuv eshikning ichkaridan qulflanishi rezinka parchasi mana bu uchta narsani diqqat bilan shunday tahlil qilish zarurki undan kerakli ma'lumotlar bo'rtib chiqsin men hamma narsani kallamdan chiqarib tashlayman qotillik ro'y bergan holatlarni unutishga intilaman keyin bu uchta narsaning o'ziga xos xususiyatlarini tahlil qila boshlayman men o'zimga olishuvdan maqsad nima deb savol beraman bu zo'rlash qon to'kish to'polon kalitchi nega kalit ichdan qulflangan birov kirolmaslik uchunmi kalitning bu yerda daxli yo'q chunki eshik deyarli buzilgan edi yoki biron kimsani xonadan chiqarmaslik uchun qulflanganmi yo bo'lmasam birovni chiqarib yuborish uchunmi unda bir parcha rezinkachi o'zimcha bir parcha rezinkadan boshqa qo'lga ilinadigan narsa yo'q deb qo'yaman shuning uchun sizlar bunda e'tiborga molik hech nima yo'q deyishingiz mumkin shunga qaramasdan bu fikr unchalik to'g'ri emas zotan uch taassurot shovqin suron yakkalanib qolish ma'nisizlik bizni tark etmay qolaveradi bu taassurotlarni men muqaddam sanab o'tgan ikki odamdan birontasiga taqqoslab ko'rsak bo'ladimi yo'q ovoz chiqarmasdan o'ldirish alfred li uchun ham hilda li uchun ham nihoyatda qulay edi eshikni tashqaridan qulflash esa g'irt ahmoqlik rezinka parchasi esa hech narsadan darak bermaydi lekin baribir men shunga aniq ishonamanki bu qotillik puxta o'ylab pishitib olingan reja asosida amalga oshirilgan bu tasodifiy hol emas eng asosiysi reja bajarilgan shuning uchun nima bo'lgan bo'lsa hammasi aniq rejalashtirilgan shundan keyin hamma narsani o'ylay o'ylay kallamda yarq etgan fikr uyg'ondi qon shuncha ko'p qon hamma yoqni qon bosib ketgan yangi oyoqqa chilp chilp yopishadigan qon qon halqob bo'lib yotibdi shundan keyin yarq etib kallamga ikkinchi fikr urildi bu jinoyat qon jinoyatning o'zi esa qonga qarishgan. ya'ni simion lining qoni o'ziga qarshi dalil guvoh sifatida ko'z o'ngimda gavdalandi erkul puaro biroz oldinga keldi. bu muammoni yechishning ikkita kaliti beixtiyor ikkita odam tomonidan bizga taqdim qilindi birinchi kalit missis alfred li makbet asaridan iqtibos qilgan kim o'ylabdi qara odamda shuncha qon bo'ladi deb misrasi ikkinchisi eshik og'asi tresilanning shabko'rligi u bu xonadonda shunday voqealar ro'y beryaptiki aql bovar qilmaydi odamlarni bir biridan ajratolmay adashib ketyapman deb shikoyat qilishi tresilan eshik qo'ng'irog'i jiringlaganda borib ochsa harri li kelibdi ertasiga yana eshik jiringlabdi borsa steven far nima uchun trisilian adashib ketadi harri bilan steven farga bir qaranglar nimaga adashayotganligini o'zingiz tushunib olasiz ular ikkalasi quyib qo'ygandek bir biriga o'xshash shuning uchun eshik og'asi steven farga eshik ochganda uni harri deb o'ylagan unga ro'parasida har ikki safar ham bitta odam turgandek bo'lgan u bugun yana odamlarni chalkashtirib yuboryapman dedi buning ajablanarli yeri yo'q steven farqirra burun uning boshini orqaga tashlab kulib yuboradigan engagini qashlab qo'yadigan odati bor simion lining yoshlikdagi rasmiga bir razm soling shunda uning harri ligagina emas steven farga ham quyib qo'ygandek koyu o'xshashini bilib olasiz steven qimirlab qo'ydi stul g'ihirladi puaro davom etdi <laughs> simion lining jizzakiligini oila a'zolarini so'kib uzundan uzun vaysashlarni eslang hatto u o'z pushti kamaridan bo'lgan o'g'illaridan ko'ra nikohsiz xotinidan tug'ilgan o'g'illari aqlliroq uddaburonroq ekanligi uchun qasam ichishga ham tayyor bo'lgan biz yana simiyon lining tabiati masalasiga qaytamiz simion jazmanlarining ko'nglini ovlishga usta edi lekin o'z xotinining boshiga ne ne kunlarni solmasdi simion li deyarli bir biri bilan tengdosh bo'lgan o'z o'g'illari uchun hatto shaxsiy soqchi yollamoqchiligini pilarga maqtanib gapirib bergan edi shunday qilib men simion lining xonadonida o'z qonuniy oila a'zolaridan boshqa tan olinmagan hech kim bilmaydigan nikohsiz xotinidan tug'ilgan boshqa o'g'li ham bor degan xulosaga keldim stiven o'rnidan turib ketdi puaro unga qarab dedi gizning ko'nglingizdagi gap xuddi mana shu edi to'g'rimi poyezdda tanishgan qizingiz bilan bo'lgan gaplar sizni unchalik qiziqtirmagan axir siz qiz bilan uchrashmasdan oldinroq poyezdga mingan edingiz siz mening otam qanday ekan o'zi degan o'y bilan kelayotgandingiz stivenning yuzi oqarib ketdi u xirillab bo'g'iq ovozda shunday dedi ha men doim shu haqda o'ylardim onam otamning kimligini goho goho gapirib qo'yardi uning qanaqa odamligini ko'rishning o'zi aslida g'ir jinlikdan boshqa narsa emas men ozgina pul jamg'arib angliyaga keldim unga kimligimni aytmoqchi emasdim o'zimni qari ebaning o'g'li deb tanitdim men faqat bir sabab bilan otamni o'z ko'zlarim bilan ko'rish uchungina keldim katta inspektor sagden deyarli pichirlaganday qilib dedi eh xudo ko'zlarim ko'r bo'lgan ekan a. endi ochildi ikki marta sizni Mr. Harry deb qabul qildim keyin adashganimga ishondim shunday bo'lsa-da baribir ko'nglim to'lmadi keyin u pilarga o'girildi axir shunday a. siz mister lining eshigi oldida Steven Farni ko'rgan edingiz-ku. esimda o'shanda siz unga qarab turib ikkilandingiz keyin u ayol edi deb qo'ya qoldingiz siz farni ko'rgan edingiz lekin uni sotishni xohlamadingiz yengil qadam tovushlari quloqqa kirdi hilda lining qattiq ovozi eshitildi yo'q dedi u noto'g'ri pilar meni ko'rgan edi siz nima xonim so'radi puaro men ham shunday deb o'ylagandim xilda sekingina dedi o'z o'zini himoya qilish sezgisi insonning eng ulug' tuyg'ularidandir men hech qachon bundaqa qo'rqoqman deb o'ylamaganman indamaganimning boisi qo'rqqan edim endi bor gapni aytib berasiz so'radi puaro u bosh irg'adi biz devid ikkalamiz musiqa xonasida edik u kuy chalayotgandi <laughs> g'alati kayfiyatda edi o'zim ham ozgina xavotirda edim chunki uni bu yoqqa kelishga asosan men zo'rlagandim <laughs> shuning uchun o'zimda qandaydir <laughs> javobgarlik tuyg'usini his qilardim devid o'lim marshini chala boshladi qanchalik g'alati tuyulmasin shu kuni kechqurunoq biz zudlik bilan ketamiz degan qarorga keldim men asta musiqa xonasidan chiqib yuqori qavatga ko'tarila boshladim maqsadim qaynatamga ketishimizning sababini ochiq oydin aytmoqchi bo'lgan edim yo'lak bo'ylab borib uning eshigini taqillatdim javob bo'lmadi yana taqillatdim bu safar qattiqroq yana hech qanday sado bo'lmadi keyin eshik tutqichini burab ochmoqchi bo'ldim qarasam eshik qulflog'liq men nima qilsam ekan deya ikkilanib turgan edim birdan ichkari xonadan shovqin suron eshitilib qoldi filda gapdan to'xtadi gapimga ishonmaysizlar bilaman lekin bu to'g'ri gap ichkarida kimdir bor bo'lib mister liga hujum qilardi Stol, o'rindiqlarning ag'darilib to'ntarilishi oynalar va chinilarning chil chil sinishi quloqqa kirdi birdan juda qattiq vahshiyona qichqiriqni eshitib qotib qoldim keyin oraga sukunat cho'kdi. nima qilishimni bilmay turib qoldim turgan joyimda qimirlay olmadim keyin mister far megdalin va boshqa hamma yugurib kelishdi mister far bilan harri eshikni ura ketishdi eshik ag'darilib ichkariga kirdik qonga belanib yotgan mister lidan bo'lak xonada hech kim yo'q edi hilda ovozini ko'tardida hayqirib yubordi u yerda boshqa hech kim yo'q edi hech kim tushunyapsizlarmi xonadan hech kim chiqib ketgani yo'q 7-chi. katta inspektor sagden chuqur nafas olib dedi yo men aqldan ozganman yo boshqalar siz aytib bergan gap missis li bunaqa bo'lishi mumkin emas bu tengtaklik. Hildali hayajonlanib ketdi men nimani eshitgan ko'rgan bo'lsam shuni aytib beryapman qariyani bo'g'izlaganda qanday qichqirgani ularning qanday olishganini o'z qulog'im bilan eshitdim lekin xonadan hech kim chiqqani yo'q ichkarida biron kimsa yo'q edi erkul puaro dedi hammasini ko'ra bila turib shuncha vaqtdan buyon indamay yurdingizmi ha hilda lining rangi oqarib ketdi keyin qat'iy qilib dedi chunki eshitgan ko'rgan bilganlarimni batafsil aytib beradigan bo'lsam siz qotil deb meni o'ylashingiz jilla qursa qotillikda gumon qilishingiz mumkin edi puaro kallasini qimirlatdi yo'q dedi puaro uni siz o'ldirganingiz yo'q uni o'z o'g'li o'ldirgan xudo ursin men unga qo'limni ham tekizganim yo'q qichqirib yubordi stiven far siz ham emas dedi puaro uning sizdan boshqa ham o'g'li bo'lgan bu yog'i qandoq bo'ldi to'ng'illadi harri jorjning ko'zlari katta katta ochilib ketdi devid ko'zlarini ishqaladi alfred esa ko'zini pirillatdi men qotillik sodir bo'lgan va men birinchi bor bu yerga kelgan oqshom dedi puaro ko'zimga arvoh ko'ringan edi bu marhumning ruhi edi arrilini birinchi bor ko'rganimda hayron qolgandim xuddi uni ilgari ham qayerdadir ko'rgandek bo'lgan edim keyin uning yuz tuzilishlariga diqqat qilib tikildim tikildim tikildimu bola ham otaga shu qadar ikki tomchi suvdek o'xshaydimi deb o'yladim lekin kecha mening ro'paramda o'tirgan inson kallasini orqaga tashlagancha qah qahlab kulib yubordi o'shanda harrili menga kimni eslatib yuborgani esimga tushdi va men yana boshqa bir odamning yuzlarida marhumga o'xshash belgilarni o'zimga kashf qildim bechora qari trisilan bir biriga bir o'xshash ikkita emas uch kishiga eshik ochib esankirab qolgani ajablanarli emas u yaqin masofada turganda bir biriga juda o'xshash uchta odam yuribdi bu xonadonda deb tan olgani ham ajablanarli emas bir biriga quyib qo'ygandek o'xshash qiyofa burunlari qirra burun boshini orqaga tashlab kulishlari engagini silab qo'yishlari yuz tudirishlari bir xil odamlar uchinchi odam mo'ylov qo'yib olganligi sababli ulardagi o'xshashlikni farqlash oson emasdi puarooldinga engashdi ba'zan politsiya zobitlari ham hammamizga o'xshash odam bolasi ekanligini ularning ham xotin bola chaqalari onalari borligini unutib qo'yishadi u biroz tin oldi otalari borliginiyam simionlining bu yerda shu viloyatda qanday obro' e'tiborga ega bo'lganligini eslab ko'ring a u xotinlar bilan yuraverib o'z xotinining yuragini vayron qilgan edi <divene> uning nikohsiz tug'ilgan o'g'liga otasining tabiatidagi ko'p narsalar o'tgan bo'lishi tabiiy otasining qiyofasiyu imo ishorasiyu hatto fe'l atvorigacha o'xshashi mumkin o'sha o'g'ilga otasining g'ururi ham sabr toqatiyu ham meros bo'lib o'tishi haqiqatdan yiroq emas puaro ovozini ko'tardi sagden siz umr bo'yi otangiz o'tkazgan zug'umdan g'azablanib kelgansiz mening nazarimda siz shuning uchun uzoq vaqtdan buyon o'z otangizni o'ldirish payiga tushgansiz siz qo'shni graflikda tug'ilgansiz onangiz simyon li saxiylik bilan berib turgan katta katta pullar evaziga o'z bolasiga ota bo'ladigan odamni topib olishi shubhasiz edi siz mohir politsiya mahkamasiga osongina ishga kirib olishingiz va qulay fursatni kutib yurishingiz unchalik qiyin emas edi chunki politsiyaning katta inspektorida odam o'ldirib jazosiz qolish uchun imkoniyat katta bo'ladi sagdinning rangi dokaday oqarib ketdi siz aqldan ozibsiz u o'ldirilganda men uyda bo'lmaganman dedi u puaro kallasini sarak sarak qildi yo'q siz uni birinchi kelganingizda ketken o'ldirib ketgansiz ketganingizdan keyin uni hech kim tirik ko'rmagan bu siz uchun xamirdan qil sug'urgandek oson ish edi ha simion li sizni kutgan edi lekin u sizga mutlaqo qo'ng'iroq qilmagan bo'layotgan o'g'irliklar haqida shama qilib siz qo'ng'iroq qilgansiz unga politsiyada xayr ehson uchun pul jamg'arilayotganini vaj qilib uning yoniga kechqurun soat sakkizlar atrofida kelishingizni ma'lum qilgansiz simyon li bundan hech qanday shubhaga bormagan u siz o'z o'g'li ekanligingizni umuman bilmagan kelib o'g'irlarning brilliantlarni almashtirib qo'yilayotgani haqidagi oldi qochdi gaplarni gapirib bergansiz u bo'lsa po'lat sandig'ini ochib o'zining brilliantlari haqiqiy ekanligini ular o'z joyida turganligini aytgan siz bo'lsangiz undan kechirim so'rab simyon e li bilan birga kamen yoniga kelgansiz keyin qulay payt topib ovoz chiqarmaslik uchun og'zini qo'lingiz bilan mahkam yopib turib bo'g'ziga pichoq tortib yuborgansiz sizday barzangi uchun bu ishlar oson chumchuq so'yganday gap keyin bu manzarani yasashga kirishgansiz brilliantlarni olgansiz stol o'rindiqlarni chiroq va idish tovoqlarni bir joyga to'plab belingizga bog'lab olgan ipmi chilivirmi bilan ularning orasidan o'tkazib o'ragansiz o'zingiz bilan birga ozgina achchiq natriy limon qo'shilgan mol qonini ham olib kelgansiz bu qonni xonaga yaxshilab sochgansiz keyin halqob bo'lib turgan simiyonlining qoniga ham natriy limondan sochgansizda murda qotib qolmasligi uchun kaminga o't yoqqansiz shundan so'ng derazadagi tor teshichidan ipning ikki uchini pastga tushirgansiz ip tashqaridan devorga osilib turgan siz bo'lsangiz xonadan chiqib ichkaridagi kalitni burab eshikni tashqaridan berkitgansiz biron kimsaga tashqaridan xonaga kirish uchun hech qanday imkoniyat qoldirmagansiz keyin siz brilliantlarni bog'ning mayda qum yotqizilgan maydonchasiga yashirgansiz va buni ertami kechmi baribir topib olishadi deb o'ylagansiz bundan keyin haqiqiy niyatim amalga oshadi ya'ni shubha oila a'zolaridan biriga tushadi deb o'ylagansiz keyinroq soat to'qqizdan o'n besh daqiqa o'tganda qaytib kelib devorda osilib turgan ipni tortib olgansiz ana shunda bir biriga qalashtirib o'rab tashlangan har xil asbob anjomlar qasur qusur qilib ag'darila boshlagan ipni bo'lsa kostyumingizning ostidan ichingizga o'rab yashirgansiz lekin sizning yana bir boshqa usulingiz bor edi puaro boshqalarga qaradi esingizdami hammangiz mister lining o'lim oldidagi qichqirig'ini tasvirlab berdingiz siz mister li buni o'lim oldidagi talvasa degandingiz devid li siz xotiningiz ikkalangiz do'zax o'tida yonyapti degan iborani ishlatgandingiz missis devid li bo'lsa aksincha qandaydir vahshiyona qichqiriq molning bo'kirishiga o'xshash ovoz eshitildi degandi hai tasviri haqiqatga ancha yaqin keladi u so'yilayotgan cho'chqaning chinqirig'iga o'xshash ovoz eshitildi degan edi bozorda sotiladigan uzun qizg'ish sharni ko'rganmisizlar unga cho'chqaning basharasi chizilganda tagiga cho'chqaning jon berishi deb yozib qo'yilgan sharning og'zi ochib yuborilsa vahshiyona hayqiriqqa o'xshash ovoz chiqadi sizning so'nggi o'yiningiz bittasi shu edi siz xonaga shunday sharlardan bittasini o'rnatgansizda og'ziga tayoqcha tiqib qo'ygansiz tayoqchani esa haligi ipga bog'lagansiz ipni tortganingizdan keyin tayoqcha sharning og'zidan chiqib ketgan va shardan ovoz chiqa boshlagan bunga mebellarning gursillab qulashlari qo'shilib ovoz jon talvasasidagi cho'chqaning chinqirig'iga o'xshab ketgan erkul puaro boshqalarga o'girildi endi pilar estravados yerdan nima olganini bilasizlarmi katta inspektor bir parcha rezinkasini birov yerdan olmasdan burun yetib borib olaman deb umid qilgan edi lekin uni yerdan tezda pilar namoyishkorona ko'tarib oladi lekin bu haqda tergovda lommim deb og'iz ochmadi o'z o'zidan ma'lumki sukut shubhaga asos bo'ladi men bu haqda lidan eshitdim keyin sagdendan bu nima deb so'radim bunday ro'y berishi mumkin bo'lgan holatga unda javob tayyor edi u menga mister lining gubkasiga rezinka qopchidan avvaldan kesib tayyorlab qo'yilgan rezinka bilan tayoqchani ko'rsatdi xullas rezinka parchasi va tayoqcha siz o'ylagan vazifani bajardi o'sha vaqtda bular menga ahamiyatsizdek bo'lib ko'ringandi bu narsalar u yerda bo'lishi mumkin emas sagden ko'z bo'yamachilik qilyapti deb aytmaganim qanday ahmoqlik bo'lgan ekan a shundan keyin bularga asos topishim kerak deb rosa urindim bir payt madmazel estravados havo sharini o'ynab turib yorganda qichqirib yuborgan edi xuddi mana shunday shar parchasini simionlining xonasidan topgan paytdagina gap nimada ekanligini tushunib yetgan edim endi hamma dalillar ashyolar bir biriga bog'lanib borayotganini ko'ryapsizlarmi qotillikni xas po'shlash uchun aql bovar qilmaydigan dalillarni qarang birov kirib hammadan oldin bilib qolmasligi uchun eshikning ichkaridan qulflanishi marhumning qichqirig'i jinoyat mantiqan chuqur va oqilona o'ylangan pilar estravadus havo sharining bir bo'lagini topib olib qichqirib yuborgandan keyin u qotilning xavfli dushmaniga aylanib qolgan edi agar qotil uning ovozini uyning ichidan eshitganda shunday bo'lishi ham mumkin edi lekin u hovlda turib qattiq va aniq ravshan qichqirdi chunki deraza ochiq edi uning hayoti katta xavf ostida qolgan bo'lardi shunda ham pilar qotilga yaxshigina noqulaylik tug'dirib qovun tushirib qo'ygan edi u qariya li haqida gapira turib ehtimol u yoshligida juda chiroyli bo'lgan bo'lsa kerak degan va shunday deb sagdinga qarab sizga o'xshab deb yuborgandi u buni ochiq ko'ngillik bilan aytgan buni sagden tushunardi sagdenning o'shanda qip qizarib ketganiga ge, beixtiyor tomoq qirib yo'talib yuborganiga ajablanmasa ham bo'ladi bu narsa kutilmaganda sodir bo'lgan bo'lib uning uchun bu deyarli o'lim bilan barobar edi keyin sagden hamma aybni pilarga to'nkamoqchi bo'lib yurdi lekin buni ishontirish juda qiyin edi chunki marhumni gumdon qilish uchun uning nevarasi qo'lida hech qanday asos yo'q edi keyinroq uning havo shari haqidagi hayratlanib gapirgan gapini eshitgandan keyin qo'lidagi oxirgi chorasini ishga soldi hamma ovqatlanib o'tirganda eshikka tuzoq qo'ydi ya'ni tosh osdi pilarning baxti bor ekan uning tuzog'i ham ish bermadi oraga o'lik sukunat cho'kdi keyin sagden sukunatni buzib asta so'radi bunga qachon ishonch hosil qildingiz puaro javob berdi men soxta mo'ylabni olib kelib simyon lining rasmiga qo'yganimdan keyingina tamoman ishonch hosil qildim o'shanda menga qarab turgan marhumning yuzi bilan sizning yuzingiz ikki tomchi suvdek bir biriga o'xshash ok bo'ldi keyin sagden dedi do'zaxda kuyib kul bo'lsinu qilgan ishimga hech qachon o'kinmayman yettinchi qism yigirma sakkizinchi dekabr birinchi lidiya li dedi pilar biz senga to'g'ri keladigan biron qarorga kelgunimizcha biz bilan birga e yashaganing ma'qul deb o'ylayman pilar qisqa qilib javob berdi lidiya siz juda ochiq ko'ngil ayol ekansiz shunaqayam go'zalsizki siz shov shuvsiz har qanday odamni kechirib yuboraverar ekansiz lidiya tabassum qildi noming boshqa bo'lsa ham haligacha pilar deb atashimni qara ha men konchita lopesman am juda chiroylisim ha siz juda oliyjanob ayolsiz lidiya lekin mening g'amimni yemay qo'ya qoling men stivenga turmushga chiqmoqchiman biz janubiy afrikaga ko'chib ketamiz nimayam derdim baxtli bo'linglar dedi lidiya kulimsirab pilar tortinib so'radi juda mehribon ekansizlar lidiya biron kun yo'limiz tushib qolib rojdestvo bayramini o'tkazish uchun sizlarnikiga kelsak malol kelmaydimi o'shanda aza qilib kreker mayiz tanovul qilamiz archaga o'yinchoqlarni osib kichkina qorbabo yasaymiz albatta boshimiz ko'kka yetadi kelishlaringiz shart o'shanda haqiqiy ingliz rojdestvosini o'tkazamiz juda zo'r bo'lardi lidiya menimcha bu yilgi рождество unchalik yoqin yoqinqiramadi lidiya og'ir xo'rsinib dedi ha bu yilgi рождество juda ko'ngilsiz bo'ldi ikkinchi xayr alfred dedi harri menimcha bundan keyin ko'zingga ko'rinib hech qachon ta'bingni tirriq qilmasam kerak gavayaga ketaman agar yetarli mablag' topsam o'sha yerda yashayman bu mening orzuyim xayr harri javob berdi alfred nazarimda mazza qilib yashasang kerak harri o'zini noqulay sezib dedi kechir meni jig'inga tegib yurganim uchun bema'ni hazil huzul qilishlarimni hech ham tark qila qilolmadim birovni hazil mazah qilmasam ko'nglim to'lmaydi alfred o'zini zo'rlab dedi bundan buyon hazilniyam tushunishga harakat qilaman bo'pti hozircha xayr bo'lmasa dedi harri yengil tortib alfred dedi devid biz lidiya ikkalamiz bu uyni sotishga qaror qildik men onamizga taalluqli bo'lgan biron narsani olsanmikin deb o'ylovdim mana bu o'rindiq stullarnimi axir sen onamizning eng sevimli o'g'li eding devid avval ikkilandi keyin asta dedi taklifing uchun rahmat alfred hech narsa kerakemas bu xonadondan biron nima olmaganim ma'qul yaxshi o'tmish bilan butunlay aloqani uzganim yaxshi tushunaman seni dedi alfred balki sen haqdirsan uchinchi xayr alfred xayr lidiya dedi jorj juda og'ir daqiqalarni boshdan kechirdik endi hali sud bor ehtimol sharmandali hodisalar endi yuzaga qalqib chiqar qara sagdin otamizning o'g'li bo'lib chiqdi ya ilg'or kommunistcha qarashga ega bo'lganim uchun bir kapitalistni mahv qildim degandek va shunga o'xshash boshqa biron bahona topishga uni ko'ndirib bo'lmasmikan azizim jorj dedi lidiya nahotki sagdinday odam bizlarni sharmandalikdan qutqarish uchun yolg'on gapiradi deb o'ylasang e hech ham gapirmaydi dedi jorj fikringga qo'shilaman lekin aytib qo'yay u qip qizil ahmoq xo'p mayli yana bir marta xayr xayr dedi megdalin kelasi yil hammamiz birgalashib рождество bayramida relvyeragami yoki boshqa biron joygami boramiz o'shanda rostakamiga bayram qilamiz bu birjaga bog'liq dedi jorj jonginam muncha ziqnalik qilasan a vaysadi megdalin to'rtinchi alfred ayvonga chiqdi lidiya tosh aylantirilgan bog'chasida g'ivirlardi erini ko'rib qaddini rostladi shunday qilib hammasi jo'nab ketishdi dedi alfred xudoga shukur javob berdi megdalin ha sen bu yerdan ketsak xafa bo'lmaysanmi deb so'radi alfred o'zing xafa bo'lasanmi so'radi xotini yo'q xursand bo'laman hali ikkalamiz qilishimiz kerak bo'lgan ko'p ajoyib narsalar bor bu yerda qolib yashasak boshimizga tushgan qora kunlar ko'z oldimizdan nari ketmay tabimizni xira qilib turaveradi xudoga shukr, hammasi endi ortda qoldi eruarin sharafati bilan dedi lidiya ha bilasanmi uning tushuntirishlaridan keyin hamma narsa shunday joy joyiga tushdiki qoyil qolmay ilojing yo'q bilaman boshni qotirib yuradigan har xil narsalar hech qachon o'z o'rniga tushmaydigandek ko'ringani bilan qalovini topsa degandek tabiiy ravishda o'z nihoyasiga yetishini bilmay qolar ekansan baribir jinday narsaga aqlim yetmay turibdi jorj telefon qilib bo'lgandan keyin nima qildi nega bu haqida gapirib berishni istamadi lidiya kulib yubordi bilmaysanmi men buni boshidaq tushunganman sening yozuv ustolingdagi qog'ozlarni titkilab o'tirgan lidiya nimalar deyapsan bironta aqli butun odam bunday qilmaydi-ku. George esa qiladi gap pul borasida ketganda George nihoyat darajada qiziquvchan albatta u buni tan olmasligi mumkin bu fe'lini qora kursiga o'tirganidagina bo'yniga oladi yangi bog'cha qilyapsanmi so'radi alfred ha bunisi qanaqa bo'ladi edemni tasvirlashga urinib ko'raman dedi lidiya ortiqcha hashamsiz unda momo havo bilan odam atoning qarigan chog'lari tasvirlangan bo'ladi alfred muloyimlik bilan dedi azizam lidiya shuncha yil badalida sabr bardoshingga tasannolar aytsa bo'ladi menga judayam mehribon bo'lding alfred men seni sevamanku axir dedi lidiya beshinchi o xudoyim hayqirib yubordi polkovnik jonson keyin qo'shib qo'ydi uni qaranga keyin yana o xudoyim a deb yubordi u o'rindiqqa o'zini tashlab puaroga qaradida hazil ohangda dedi mening eng yaxshi xodimima politsiya qayoqqa qarab ketyapti har bir politsiyachining ham o'z shaxsiy hayoti bor dedi puaro zagden juda mag'rur odam edi polkovnik jonson kallasini qimirlatdi fikrini to'plab olish uchun kaminda yonayotgan yog'ochni olib cho'g'ni u yoq bu yoqqa surdi keyin ovozi bo'linib bo'linib shunday dedi men doim bir gapni qayta qayta gapirib yuraman dunyoda yonayotgan o'tindan yaxshi narsa yo'q erkul puaru esa ykdan yelkasi sov sezib o'zicha menga qolsa hammasi markazlashtirilgan issiqlikdan o'taversin deb qo'ydi